Olmazor rayonidan sizlarga 3 xonali 86 kvadratli juda ham fayzli xonadonni obzorini qilib ko'rsatamiz. Bu xonadonimiz bu yog'i zal qismimiz. Qarang, miyaqkilarimiz ham bu yoqqa 6 talik stol stullar qilingan. Xullas uyimiz ideal darajada va uyimizni remontlari bo'lsa yarki qilingan. Ko'chadan kirib kelganingizda menimcha shunaqa uy yoqadi, chunki kayfiyat ko'taradi. Bu yoqda esa bizda hojatxonamiz joylashgan, hurmatli obunachilar. Koridorimizni qarang, mana bu yoqqa ketadigan bu kirosh qismimiz bo'lsa, bu yoqqa xonalarga planirovkalari ham juda zo'r qilingan. Bu yoqda esa общий sanuzelimiz joylashgan. Marhamat, ko'rsatib o'ting. Va detskiy xonamizni bitta ko'rsataylik, juda ham zo'r ekanda. Menga yoqdi. Mana bu yoqda detskiy xonamiz ham kattagina, kerak bo'lsa yana bitta divanni qo'yib, ikkita farzandingizga joy qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Shu dars qilib o'tiradigan joylar qilingan. Bu yoqda esa o'zining shkaflari bor, hurmatli obunachilar. Xo'p, bu yoqda esa kattalar spalnisi, kattalar spalnimizni ham qarang. Xullas xonalarimiz juda ham katta kengina qilingan. Bu yoqda mana oynali zona, shkaflarni ham juda chiroyli qilib o'rnatilgan, hurmatli obunachilar. Va endi koridordan yurib, sizlar uyimizni rangini qarang, juda ham yorqin rangda. Bu yoqqa steralkalarimizni joylashtirib qo'yilgan. Endi oshxona qismimizni qarang. Oshxona qismimiz ham juda ham kengina bu yoqqa. Endi 3 talik qo'yib qo'yishgan. Tabiiylarga qarab kattarog'ini ham qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu kuxinniy naborlarimiz bor, bu gaz plitalarimiz. Uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, sizlar uchun 125 ming kelib joyida baraka qilsanglar chiroyli narx beramiz.